baro ibn azib roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi bu zot aytadilarki payg'ambar alayhisalotu vassalom bizning huzurimizga kelib aytdilar ey tijoratchilar jamoasi qarang tijoratchilarga payg'ambar alayhissalotu vassalom xitob qilib aytyaptilar ey tijoratchilar jamoasi dedilar hamma u kishiga qaradi shunda u zot payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilarki albatta tijoratchi qiyomat kunida fojir bo'lib tirilur jamlanur dedilar fojir degani o'ta gunoh ko'p qiladigan odam aytadi tijoratchilar qiyomat kunida gunohkorlardan bo'lib jamlanadi dedilar illa magaram kim qaysi bir tijoratchiki allohdan taqvo qilgan bo'lsa va barra ya'niki yaxshilik qilgan bo'lsa va rostgo'y bo'lgan bo'lsa ular bundan mustasnodir dedilar demak mana shu hadisdan ham bilishimiz mumkinki tijoratchilar qiyomat kunida eng yuqori maqomdagi kishi bo'lishligi ham mumkin eng past maqomdagi kishi bo'lishligi ham mumkin bu uning dunyodagi tijoratga bo'lgan munosabatiga qarab belgilanadi aslida hammamiz ham shu o'zi aslida hammamiz ham dunyoda qiladigan ishimiz sababidan yo maqomimiz qiyomatda oshib ketadi yo pastga tushib ketadi pastga tushib ketishligidan alloh taolo o'zi asrasin solihlardan bir kishi aytadi bir inson bemor bo'lib o'lim to'shagida yotar edi unga har qancha shahodat kalimasini talqin qilsak ham u shahodat kalimasini ayta olmadi shunda bir kishi aytdiki ey birodar shahodat kalimasini bir necha marta talqin qildik nima uchun ayta olmaysiz deb so'radilar haligi kishi aytdiki tarozining pallasi tilimni bosib gapirtirmay qo'ydi dedi shunda haligi kishi savol qildi nega tarozidan urib qolganmiding haligi odam aytdi yo'q unday emas biroq tarozining pallasini tekshirmas edim dedilar insonni qilgan dunyodagi katta katta gunohlari oxirgi so'nggi pallalarda jon chiqib ketadigan chog'ida pand beradi bilib qo'ying ana yani shuning uchun musulmon odam ehtiyot bo'lishi kerak eshitganmisizlar bir kishi faqat o'sha tijorat bilan shug'ullanar ekan o'sha tijoratga dunyoga muhabbat qo'ygan ekan na ibodat bor na boshqa narsa bor ko'kat sotar ekan ko'kat sotar ekan bir bog'i falon pul bir bog'i falon pul deb sotar ekan jon beradigan paytida iymon keltirishi o'rniga bir bog'i falon pul bir bog'i falon pul deyar ekan inson nimaga dunyoda mukkasidan ketib muhabbat qo'yadigan bo'lsa jon berar chog'ida demak o'sha şey kalimalar tiliga kelar ekanda alloh asrasin bundan demak mana bu ulug'lar hayotidan keltirilgan rivoyatda haligi inson kalimasini aytolmayapti yonidagilar kalimani talqin qilib turibdi sababi so'ralganda nima deyapti tarozini pallas kelib tilimni gapirtirmayapti bosib turibdi deyapti tarozidan o'rganmiding desa yo'q o'rmaganman. tarozini pallasini muntazam ravishda te tekshirib turmaganman deyapti ehtiyot <türük> bo'lishimiz kerak azizlar ba'zilar tarozi deydi tarozidan boshqa har qanday o'lcham birliklaridan urushlik tarozi bilan urushlik bilan barobar litrda urasizmi metrda urasizmi nima bo'lsa ham shu o'lchamni kamaytirib berganlarga vaylilil mutafifin degan alloh taolo tarozidan urib qolguvchilarga vayl bo'lsin degan alloh va taolo o'shaning uchun azizlar bir narsani birovga o'lchab beraydigan chog'imizda juda juda ehtiyot qilishimiz kerak ehtiyot bo'lishimiz kerak agar kimni zarrachalik haqqiga xiyonat qilib qo'ysak alloh asrasinki qiyomat kunida amali solihlarimizni qo'limizdan tortib oladi amali solihlarimiz unga o'tkazib berilib qo'yadi yani ana shundan ehtiyot bo'lishimiz kerak